barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz o'zbekcha YouTube kanalini ko'ryapsiz. Bugungi mavzuyimiz dunyo aqldan ozayotgani ifodalangan 20 ta surat bo'ladi. Bizning dunyo juda tez suratlarda o'zgarib bormoqda. Shu jumladan biz ham. Biroq hamma o'zgarishlar ham foydamizga bo'layotgani yo'q. Quyidagi 20 ta illyustratsiyada biz zudlik bilan qarshi kurash olib borishimiz zarur bo'lgan zamonaviy haqiqatlar o'z ifodasini topgan. Shuningdek, aziz do'stlar, o'ylang. Bu suratlar hayotga qarab olingan suratlar va chizilgan suratlardir. Bilaman, bu suratlar sizga yoqmasligi mumkin. Nachora. Biz sizga yoqmasa, baribir sizga ko'rsatishga ahd qildik. Roligimiz yoqqan bo'lsa, like bosing. Obuna bo'lishni ham unutmang.